Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hamma yaxshimi? Sog'lik, salomatlikdami? Ro'za Ramazonlar bilan charchash bo'lmayapti, aka akalar. Alloh kuch quvvat bersin hammalaringizga. Aka akalar, mana bugun ko'rsatamiz. Дымоход larimiz bor, раковина larimiz bor. Tunukadan yasaladigan buyumlar. Nima kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, yasab beraveramiz. Mana, akalar, boshladik videoni. Mana раковина larimiz. Har doimgidek bir teshikli, uch teshikli tepasida telefon qilib so'raverasizlar, narxlarini telefonda aytamiz chiroyli qilib, aka akalar, juda ham kelishilgan holatlarda, iloji boricha. Mana дымоход larimiz 1,50 ga 1,50, 1,20 ga 1,20 bu yoqda ekansa. Mana oxiridagisi yana 1,50 ga 1,50 bo'lyapti. Mana trubalari, qo'shimcha trubalari, aka akalar. Mana дымоход chamiz, mana bu кухня ni ustiga qo'yiladigani. Mana, aka akalar. Mana. Mana. Kimga kerak bo'lsa, заказ qilaverasizlar, aka akalar. Mana Farruh do'stim.